잘 어울려. 열도 같아. 네, 뭘 대하시? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Bugün Kur'an-ı Kerim'de ismi zikretilingen mübarek amallik yurtu bulgen Mısır ülkesi de talib-i ilimler, Kur'an hafızları, Allah subhanahu wa ta'ala'nın dinini örgenip, halkı uçun, milleti uçun, hizmet kılaman deyip, Nebi aleyhi salatu vesselam maktagen, farişteler arzu kılgen, havas kılgen yolga çıkan talibler bilen, talib-i ilimler bilen, didarlaştırıpmiz. Allah ta'ala bu didarımızı mübarek kılsın. Özünün dinini doğru örgenip, xalqimizga borib to'g'ri o'rgatishlikda o'zi g'ayrat, shijoat, nusrat berdi. Xalqlar ichida Alloh subhanahu va taolo xalqlarni yaratar ekan afzal, afzaliyatlarni ham tasdiqlagan. Masalan deylik, butun insoniyat, butun mahluqotlar ichida eng afzalini insoniyat ekanligini tanlagan. Insonlar ichida eng afzalini payg'ambarlar qilgan. O'sha payg'ambarlardan qoladigan meros ilm. Faqat va faqat payg'ambarlar ilm qoldiradi. U ilmni olishlik uchun ham rizq hammaga nasib qilmaydi. Payg'ambar alayhisolatu vasallamdan mashhur sahih rivoyat bor. Al-anbiya, ya'ni payg'ambarlar lam yuvarrisu dinaran wala dirhama. Dinor ham dirham ham meros qoldirishmaydi. Innama varrasu al-ilma. Ular faqat ilm meros qoldirishadi. Kim ilmni olsa, eng to'la rizqniga ega bo'pti. Eng zo'r rizqni, eng yaxshi rizqni qo'lga kiritibdi deganlar. Bu to'planib turgan do'stlarimiz, birodarlarimiz, bizni qardosh millatimiz, ya'ni ikki xil tilda gaplashadigan bitta millat, qirg'iz millatimizni ichidan ajrab chiqib kelib xalqiga yana shu dinini sof, sog'lom holda yetkazaman deb shijoat, g'ayrat bilan chiqqan birodarlar qilayotgan ishlarini fazilatini, katta sharafli ish ekanligini bilish bilan birga bu ishni mas'uliyati ham o'ta jiddiy ekanligini esdan chiqarmaslik kerak. O'qiyotgan ilmimiz bizga dunyoda ham, oxiratda ham yo foydamizga hujjat bo'ladi, yoki zararimizga hujjat bo'ladi, Alloh undan asrasin. Foydaga hujjat bo'lishligini eng katta va'dalardan biri ixlos. O'qiyotgan ilmingizni Allohning roziligi uchun o'qirkansiz, Alloh taolo bu ilmni sizga foydangizga hujjat qiladi. Har qanday jamiyatda siz foydali insonga aylanasiz. Xolis o'qilgan ilmda hech qanday ya'ni behudalik bo'lmaydi. Alloh taolo zoyi qilmaydi. İslam ummatining ichida kamolatga erishish, kamolatga intilish har bir musulmonni vazifasi, orzusi. Qanday kamolatga erishaman deydi. Kamolatga erishishlikda odamlar hammasi bir xil saviyada kamolatga erishish taklif qilinmaydi. Kamolat inson o'ziga yuklatilgan vazifani mukammal tarzda bajarishlikka aytiladi. Tabib odam tibbiyotni mukammal tarzda egallab, o'shanga ixlos bilan mutqin shaklda amalga oshirsa, o'sha sohasini komil insoni hisoblanadi. Bir farrosh farroshligini mukammal shaklda Allohning roziligi uchun amalga oshirsa, u o'zining kasbida komil inson hisoblanadi. Bir talaba ilm, talaba ilmligini komil shaklda, mukammal shaklda, mutqin holda amalga oshirsa, talabi ilmlar ichida komil inson bo'ladi. Kamolatni o'zini insonga yuklatilgan darajasiga bilan o'lchanadi. Har kimdan bir xil kamolat hosil qilish imkoniyati yo'q. Shuning uchun ilmlar ichida, ya'ni fazilatlar ichida eng fazilatli meros ilm. Ilm ichida kim kamolatga intiladigan bo'lsa, ixlos, Allohning roziligini birinchi o'ringa qo'ysa, inshaalloh Alloh taolo uni kamolatga yetkazadi.
Talibi ilmni yo'lda to'sadigan narsasi ko'p bo'ladi. Musa alayhi salatu vasallam juda ko'p safar qilganlar. Fir'avndan qochib safar qilganlar, keyin Maqdisga safar qildilar, u yoqqa safar qildilar, bu yoqqa safar qildilar. Safarlari to'g'risida illa bitta safarlari bor, ilm safariga chiqqanlar. Xizr alayhi salatu vasallam bilan borib ko'rishlik uchun safarga chiqqanlar. O'sha safarlari haqida laqad laqina min safarina hada nasaba deganlar. Laqad laqina min safarina hada nasaba deganlar. Nasab qiyinchilik. Biz mana bu safarda qiynalib ketdik deganlar. İlim talabi qiyin yo'l. Hammaga ham nasib qilmaydigan yo'l. Hamma ham oxiriga olib bora olmaydigan yo'l. İlla bu ishning sabri, bu ishning mashaqqati, bu ishning mas'uliyati va oxiriga yetkazib borgan odamlarga boshqalarga berilmagan ne'mat beriladi. Qiyomat kunida jannatning eng baland maqomi qoriga beriladi. Qori Qur'onni o'qib ko'tariladi, Qur'onni o'qib ko'tariladi, Qur'onni o'qib ko'tariladi, oxirgi oyati bilan darajoti to'xtaydi. O'sha darajadan yuqorida daraja yo'q. Salaflardan Sufyon as-Sauri aytadilar. Qori bilan payg'ambar o'rtasida farq yo'q, illo qoriga vahiy kelmagan deganlar. Bu sharaf bu sizlar tashayotgan ishni o'ta sharafli ish ekanligini qayta-qayta eslatishlikda foyda bor. Fazakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Zikr eslatma mu'minlarga foyda beradi. Shu bilan birga buning mas'uliyati unga munosib bo'lgan odamlarga o'sha sharaf nasib qiladi. Munosib bo'lmasa o'qiyotgan ilmlarimiz o'zimizga qarshi hujjat bo'ladi. Asarlarda shunday gaplar bor. Rubba qorin yal'anuhu. Qancha-qancha qorilar bor, o'qigan Qur'onni o'zini la'natlab turadi. Buni ma'nosi nima desa, Qur'oni Karimda Alloh taolo favaylul lil mukazzibin degan. Yolg'onchilarga jahannam bo'lsin, hollariga voy bo'lsin degan. O'zingiz yolg'on gapirib tursangiz, o'qiyotgan Qur'oningiz o'zingizni la'natlatgan bo'ladi. O'zingizga qarshi hujjat bo'layotgan bo'ladi. Shuning uchun talibi ilm o'sha mas'uliyatni esdan chiqarmaslik kerak. Keyin vaqtni isrof qilmaslik kerak. Vaqtning eng barakali paytlari bor. Talibi ilmni tahajjud o'qimaydigani ilmning barakasidan mahrum bo'ladi. Tahajjud o'qish kerak. Har bir talibi ilmning fazilati tahajjudi bilan. Chunki tahajjud o'qigan talabada vaqtni jilovlash imkoniyati keng bo'ladi. Tahajjudda turasiz, 2 rakat, 4 rakat, 8 rakat, 11 rakat namozingizni o'qiysiz. Keyin to bomdodga qadar ilm tadris qilasiz. Bomdodda o'qigandan keyin quyosh chiqqunga qadar ilm tadris qilasiz. Kun bo'yi o'qigandan o'sha paytdagi zo'r. Hamma uxlagan bo'ladi, Qur'oningiz yaxshi keladi. Hamma uxlagan bo'ladi, siz uyqudan yangi uyg'ongan paytingiz. Sahih hadislarda kelgan Allohning rahmati nozil bo'lgan payt. So'rovchi bormi beraman deb turgan payt. Qur'on o'qiyotgan odam Qur'on o'qishlik uni boshqa narsalarni so'rashdan mashg'ul qilayotgan bo'lsa, o'sha so'rashdan ko'ra Qur'on o'qiyursin deganlar. Chunki u so'ramoqchi bo'lgan narsasidan afzalini Alloh taolo Qur'on o'qiyotganga beradi. Demak, o'sha paytdan boshlash kerak, ya'ni vaqtni, imkoniyatni jilovlashlikni. Talibi ilm ustozini hurmat qilish kerak. Ustozdan oladigan ilm ustozga nisbatan odobining barakasiga qarab beriladi. Ustoziga beodob bo'lgan odamni ustoziga ya'ni gap qaytargan, unga nisbatan ta'na qilgan odamni o'zida ilm barakasi yo'qolishligidan tashqari avlodlariga urush ehtimoli bor. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning oldilariga o'sha Zulhuvaysiralik odam kelib, "Adiliya Muhammad" degan, payg'ambar alayhissalomga adolat qil degan, ta'na qilgan. Shunda payg'ambar alayhissalotu vasallamning yonlaridagi sahobalar buni boshini olamiz deyishgan. Ruxsat bering, Hazrat Umar, Xolid ibn Valid sahobalar deganda tek qo'y deganlar. Buni avlodlaridan shunaqa odamlar chiqadi deganlar, o'sha odamlar keyin Hazrat Alini o'ldirdi. O'sha badbaxtlar Qur'on o'qigan edilar, ular qori edi, ular ilmni da'vo qilgan odamlar edi, lekin otasini tanasining kasofatiga avlodlaridan bir qancha odamlar nima bo'ldi? Rasvo bo'ldi.
rasvo odamlarga aylandi. Bu joyda nasab jihatdan avlod ham deyilmaydi. O'shalarga aloqalar, o'shalarning gapiga kirgan, o'shalarni ya'ni halqasida bo'lgan odamlarga bu kasofat urdi. Shuning uchun talaba ustozini hurmat qilishlikni birinchi o'ringa qo'yish kerak. Qadimda ulamolar aytadi, ustoz oldiga kelgan shogird menga falon narsadan dars bering demaslik kerak. Ustoz so'rasa aytadi, falon narsani o'qiganman, falon narsani o'qiganman. Deydi, ustoz xohlaganini dars beradi. Xohlagancha dars beradi. Shogird qabul qilish kerak shuni. Ko'p bersa ko'p demaslik kerak, kam bersa kam demaslik kerak. Bu o'sha bolani ilmga bo'lgan hurmatining sharofatidan barakot oladi. İslam ummatining ichida eng katta ixtiloflarni amalga oshirayotganlar ilmni behurmatlarcha olgan odamlar tomonidan bo'ladi. Hurmat yo'q, ustoz yo'q, kitobni o'zi ko'rib olgan va birinchi kelgan odamga hech kim tushunmagan masalalarni gapirib odamlarni boshini aylantiradi. Ular İslam ummatiga hech qachon foyda bermaydi. Talaba odam ustozini hurmat qilishlik orqali san'atga, sahih silsilaga dohil bo'ladi. Ya'ni kitobda topib bo'lmaydigan narsa bu. Ustozdan ilm olarkansiz, kitobda u narsa yo'q. Ustozni hurmat qilarkansiz, u ustozning yuqoridagi ustozlaridan kelayotgan barakani olasiz, faizni olasiz. Tavajjuhni olasiz. Tavajjuhni ba'zilar inkor qiladi. Hozirgi kunda sahih rivoyat bormi deb qo'yadi. Men aytaman, ha, bor sahih rivoyat. Qatta rivoyat sahih. Sahih rivoyat Hazrati Payg'ambar alayhi salatu vasallam Umar radhiyallohu anhu ga meni yaxshi ko'rasanmi dedilar. Deganda sizni yaxshi ko'raman dedilar. Meni boshqa hammadan ko'ra yaxshi ko'rasanmi dedilar. Ha, hammadan ko'ra yaxshi ko'raman dedilar. Meni o'zingdan ham yaxshi ko'rasanmi deganlarida Umar o'ylab, yo'q dedi. O'zimni yaxshiroq ko'rar ekanman dedi. Unda bo'lmapti dedilar. Unda iymoning komil bo'lmapti dedilar. O'sha zahoti 5-10 minut o'tgani yo'q. O'sha zahoti Hazrati Umar endi dedi, endi o'zimdan ham sizni yaxshi ko'rdim dedi. Endi komil bo'pti dedilar. Ulamolar mana shu hadisni sharhida aytishadiki, 5 minutda qanday qilib insonning darajasi ko'tarilib qolishi mumkin? Payg'ambar alayhissalomning tavajjuhlari bilan bo'ldi. Payg'ambar alayhissalotu vasallamning gaplarini, yuzlarini, muboshoralarini barakotidan Hazrati Umarning maqomi oshdi. Mana tavajjuh. Ustozdan olarkansiz, kitobda o'qigan narsangizdan chandon ko'p narsa olasiz. Shuning uchun ustozni avvalo taqvodorrog'ini, yoshi ulug'rog'ini, e'tiborga molikrog'ini tanlash kerak va shu ustozda sobit turish kerak. Unga sakrab, bunga sakrab ketavermaslik kerak. Musofirchilikda umr o'tib ketib qoladi. Shayton hali aytganimizdek, ilm talabida yurgan odamni juda ko'p vasvas qiladi. Qur'onni yodlayotgan bolalarda hammasi o'zi aytsin. Qur'onni yodlab qiynalib qolsa, ilm o'qisam bo'lar ekan deydi, Qur'on tashab qo'yib ilmga o'tib ketib qoladi. İlimni boshlaganda ozgina qiyinchilik bo'lsa, oldin Qur'on tugatib olay deydi, Qur'onga o'tadi keyin. Unga sakraydi, bunga sakraydi, umr o'tib ketadi, na Qur'on bor, na ilm bor, hech narsasi bo'lib qoladi. Shuning uchun sobit turish kerak, vaqtni muhofaza qilish kerak, ustozni mahkam ushlash kerak va oqibatda inshaalloh Allohdan o'sha faizni, barakotni qabul qilib olish kerak. Alloh taolo qadami sobit bo'lgan, o'zining oldidagi vazifasini mukammal bajarganlarga mukammal vazifalarni yuklaydi. Oldingizdagi vazifani mukammal qiling. Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadisda Payg'ambar alayhissalotu vasallam bir qabrdan o'tib ketib tursalar, yangi qabr turibdi qabristonda. Bu qabr kimniki deganlarida masjidda masjidni supurchidir qilib yuradigan bir kampir bo'lardi. 70'ten 80'dan oshgan kampir. O'shani qabri. Yangi qabr ekandi. U vafot etdi kecha. Shomdan keyin edi, sizni bezovta qilmadik, o'zimiz jihozlab, kafanlab ko'mdik deyishdi. Deganda Payg'ambar alayhissalom saf turinglar dedilar. Odamlarni saf turg'izib, qabrini ustida janoza o'qidilar. O'zlari. Janoza o'qidilar. Ba'zi sahobalar aytadi, orzu qildik shu kampirni o'rnida bo'lishi deyishdi. Bu qadar payg'ambardek zotning muhabbatiga sazovor bo'lgan kampir nima ish qilgan edi? U jihod qila olmaydi, qo'liga qilich ola olmaydi, ot mina olmaydi, nima qildi ekan u? Ulamolar aytadiki, u o'ziga yuklatilgan vazifani mukammal bajardi. O'sha masjiddagi barglarni supur sidirini qilgan odam. O'sha bilan ham komil insonga aylandi, Rasulullohning muhabbatlariga sazovor bo'ldi. Shuning uchun oldimizdagi vazifamiz juda buyuk va buni mukammal qiladigan bo'lsak, juda buyuk ishlar bizni kutyapti.
Endi içimizde haliga aytgandek shaytonning juda vasvaslari ko'p. Shayton içimizde turib, shayton siz bilan bizni o'rganayotgan fanimizdan bizni vasvas qilishi mumkin. Alloh taolo Qur'oni Karimda Oli Imron surasida "Va ammal ladina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'al fitna va ibtigha'a ta'wili va ma ya'lamu ta'wilahu illa Alloh var rasihuna fil ilm." Al-aya. Ammo qalblarida botilga moyilligi bo'lgan, haqdan egilgan, haqdan yuz o'girishlikka qalbida moyilligi bor odamlar, zayg kalimasi shu. Fayattabi'una ma tashabaha. Mutashabih narsalarga ergashishadi. Mutashabih degani shubhali uch xil ma'nosi bor. Bittasi shubhali masalalar, ikkinchisi bitta ma'nodan ko'p ma'nosi bo'lgan narsalar. Uchinchisi muhkam oyatsiz tushunib bo'lmaydigan, asl ma'nosini Allohga topshirish kerak bo'lgan oyatlar. Bir qancha ma'nolari bor. Hamma ma'nosini jamlaganimizda o'shnaqangi oyatlarga ergashadi qalbida botilga moyil odamlar. Qalbiga botil, insonning qalbiga o'sha botil bid'at kirib qolganligini qattan bilasan desa, hech kim so'ramasa ham, hech kim unga savol bermasa ham, o'shnaqangi mutashobih oyatlarni, mutashobih masalalarni ko'tarib yurgan odamlar, qalbiga bid'at kirib qolgan odamlar. Ana o'sha ilmdan to'sadi insonni. Foydasi yo'q narsaga tiqib yuboradi, insonni shunday kirgizadi, unga kirsa hech qolmaysiz. Bu masalalarga kirsangiz oxiri yo'q. Uni orqasidan nima chiqadi? Uning orqasidan fitna chiqadi. Ibtigo al-fitnati va ibtigo at-ta'wili. Uni o'sha ma'nosi nima? Shuni tafsiri nima? Aslida nima shu? Yadullohni ma'nosi nima? Istavo nima? Alloh qayerda? Shu savollarning birortasi islom ummatini yetsa ham, yetmasa ham foydasi yo'q, zarari yo'q buni. Shug'ullanmaydigan masalalar. Lekin band qilyapti. İslam ümmeti hazırlığı ne kılışımız gerek? Kur'an'ımızı yadlaşımız gerek, ilmimizi okuşumuz gerek, milletki kayıtı barışımız gerek. Hele namaz numarını bilmeyi kança yürüttü adamlar. Doğru mu? Ular kim örgatadı dinlisler örgatadılar. Yani kança mutahassislik var. Müslüman insan kılışı gerek bugün. Siler şularge davat kılasılar. Askerlerini siler ruhlantırasılar. Tabiplerini siler ruhlantırasılar. Sizlar butun ummatga yaxshilik qiladigan odamlarni yaxshilikka yo'naltirasizlar. Istavo, fissamo, ash'ari, maturidi undoq deb turgan odamlar islom ummatining ichidagi zarar ko'randalar. Va ammallazina fi qulubihim zayg'un. Qalblariga zayg kirib qolgan odamlar. O'shaning uchun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'al fitna. Fitnani ibtigosi uchun, fitnani talab qilish uchun shu masalalarga murojaat qilishadi. Bugün bir korakamız bilan konuşuyorduk, ayeti yaptı. Bir bola geldi dedi, min oldum ki. Ders almakçı men, hop, ders, değil mi? Okuyusuz, dedi. İstevanı manasına ayeti vereyim, menge de yaptı, dedi. Kur'an yodla gelmesin, dedi. Ha, yodla gelmen, dedi. Kaç kaç yodla gelmesin, dedi. Şak kaç kaç yodla gelmen, dedi. Hani istevayı kim yapsın ki, dedi. Şak kaç kaç yok, istevayı kubatı, ne kadar sonra sorattı. Yani, oğulları var. 7 yaşta qori bo'lgan, 7 yoki 8 yoshda. Qori bo'lgan hozir 700 marta xatm qildi deydi shu balani. Hozir endi qori murattab Qur'onini uyg'otsangiz, xohlagan joydan o'qib beradigan bola. Ko'rsatdi shu o'g'lini, mana shu o'g'lim qori. Lekin biror marta mendan Qur'ondagi istivoni ma'nosini so'ramaydi. Nimaga siz yarim yorti o'qimasdan kelib istivoni ma'nosini so'rayapsiz? Nimaga? Bilasizmi nimaga? Chunki sizni shu darajaga keltirib qo'ygan odamlarni ta'lim sistemasidagi problema bu. Muammo bu. O'sha muammo orqali islom ummatini shunaqa qilishyapti bular. Qori Qur'onini o'qib, ummatga foydasini tegizyapti. Bu endi ilmni boshlayapti, istavodan savol beryapti. Bahs qilaman degan juda ko'p odamlarni istavo, fissabo, aynallohga aytganlarida arab tilini ko'rsatsak, men arab tilini o'qimaganman deyapti. Lekin eshitib o'rganib olgan butun millatni, ummatni ixtilofga solishga xizmat qilyapti. Mana shu chuqurdan, mana shu muammodan chiqishimiz kerak. Biz bir ummatmiz.
Qayerda bo'lsak ham shu ummatni dardi bilan, dinni g'ami bilan yurishimiz kerak. Avvalo o'zi sizlardan duo olishimiz kerak. Sizlar talabi ilmsizlar. İlim o'qish, ustozni hurmat qilish, vaqtni qadriga yetish, keyin intizomli dars qilish, oz bo'lsa-da kunlik vazifani amalga oshirish. Bir oy, ikki oy odam shijoat qiladi, keyin tashab qo'yadi. Noto'g'ri. Shijoatni to'xtatmaslik kerak. Har xil masalalarga aralashmaslik kerak. Oldingizga bir kitobni qo'ydingizmi, shuni tartibini qirish va hali aytganimdek, talaba ilm tahajjud o'qish kerak va tahajjudda har doim duo qilish kerak. Duo ham qilayotgan, o'qiyotgan ilmlarimizni yonida davom etish kerak. İmam Şafii rahimahullah vakiyga shikoyat qilganlar, vaki İmam Şafii'nin ustozlari. Keyin she'r yozganlar, o'sha vakiyning nasihatidan keyin. Shakautu ila vaki'in su'a hifzi fa'awsani ila tarkil ma'asi. Zihnimni pasayib ketganligini shikoyat qilib, vakiyga borib, zihnim pasayib ketdi dedim. Shunda menga nima qildi? Ma'osiylarni, ma'siyatlarni tark qilishga vasiyat qildi. Günahını terk kılışka vasiyet kıldı. Talebi ilim günahdan ihtiyat buluş gerek. Başkalarga mubah bugün narsadan hem ihtiyat buluş gerek. Makruhga umman yakınlaşmaslık gerek. Çünkü ilim nurdur. Nur kalpteki nuru barcayga ornaşadı. Allah subhanahu wa ta'ala sizlerini vasiyetken kademilerini mübarek kılsın. Bizlerinin hakkımızda hem dua alevlerini icabet kılsın. Aramızdagi ixtiloflarni Xudo taolo o'zi ko'tarsin. Bu millatni bugungi zamonaning qahramonlari nomzoda sizlar, bu nomzodga musharraf, muvaffaq, munosib ummat bo'lishlarimizni Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Tugatamiz endi. Savol yo'qmi? Bardığın soru hakkında kendi belirli. Bugün teknika ötürünüktü. Atayın İslam'a karşı institutlarda işte ötürat. Zamandan bunda emeğe git ötkanda bana çaldık kötü dilgiler dindi tarkatuda. Bu emede her bir kovumu var fiili gönde, her bir kovumu var bir nesine aitkanda. O çoğun kovumun özü bir başkaça bir adamları bulatken. İlgerten bir manhajda keligen, misal üçün bizde Orta Aziya. Alğan ilim manhajın kandayı olsa dağın Rusya taraftan ilimden metodologiyası o çoğun kural kaldı. Ama şu yerde de inteligensiya. Özgüçü. Bu adamlar şu intelligent bulunduğu için şu tarafka kanday mamlece sesat bulu şu misalı bir tilde dağın tilde nemesinde dağın özgüçü kitap yazgandı dağın cebiri bir Facebook'a bir barakçaya bir bak neme ceza koyayım dese baştan öyle bir 4 troşkanı okuganda ile kata çıkıp içinden gramatikalı kata çıkıp kalıp karava koyuyor. Ne gizli anan cenab özünüz hazır sizin sağlıklarınızda falan var da uzuk geliyoruz elhamdülillah Allah razı olsun. O şu an şimdi ümmetli harcaka taktıp cenab özü başta yelek bulsa da istavadan sonra başta yelek duru ile cenab-ı tavhitte bölüp başta ilandırıp nesiller çıkıp kötü otağıt. Canı kanday cenge öz kanday gına okuşka bugünkü şu turuşta, şu zaman 21. kılın, 21. yıl. Studentten ne talep kılınat? Hazreti Ali radıyallahu anh'un tavsiyeleri var, nasihatleri. Oğlilerini özünün zamanası göre terbiye kılıyorlar diyorlar. Yani bu cahaya asasen İslam'ını, organiş, dinini, şeriatını, kitabını, Kur'an'ını, sünnetini organemen deyip ki gençler. Lekin kitabullah'ını organgen adam, Sünnet-i Rasulillah'ını örgengen adam, başka fallarını örgenişi asan. Bunlar bizi diyanetimizde tekişli, hayatımızda halal haram yolunu korsatıp edigen, targib terhibini korsat edigen, bizini
hayotimizni asosiy dasturi bo'ladi. Lekin boshqa sohalarga mutaxassisligi bor odam menga Qur'on yetadi deb to'xtamaslik kerak. Bular aytayotgan singari hozir yangi davr, yangi asr dunyoga kelyapti. IT texnologiya, ya'ni bugun raqamli texnologiya kim ega bo'lsa o'sha davlat kuchli. Buni talashi bo'lyapti butun dunyoda. Bizni ichimizda shunaqa mutaxassislar bor, umrlarini isrof qilmasdan bunga harakat qilishlari kerak. Ba'zi sahobalar bor masalan, ba'zi sahobalar Qur'on o'qishga ko'p vaqt ajrata olmaganu, islom ummatiga boshqa jihatdan juda katta foyda bergan. Xolid ibn Valid radhiyallohu anhu bir kuni namozga o'tib, Qur'onda adashib ketib qolganlar. Keyin aytganlar, "Meni namozga o'tkizmanglar, men jihatda ko'p yurib, Qur'ondan biroz uzoqlashib qolgan" deganlar. Bu kishi o'sha jihatdan katta foyda berganlar. Shuning uchun bugun eng katta jihat ilm. Millatni ko'tarishimiz kerak. Bag'rini ko'tarish kerak. Bu millat qadimda nima ishlarni qilmadi? Saraxsiyni qirg'iz millatini tarbiyasi hamma biladi. Saraxsiyni o'shda yashaganini hamma biladi. Islom ummatining ichida eng yetuk allomalardan Mabsutni sohibi bu millat qadimda juda katta ishlarni qilgan edi. O'sha ishlarni qayta yana jonlantirishimiz kerak. Boshlang'ich, biz endi mustaqil bo'ldik. Bizni ateist tuzum sistema tariximizni, dinimizni, an'anamiz, urflarimiz, hamma narsamizni oyoq osti qildi. Mustaqil bo'lgandan keyin bunga qayta erishdik. Endi sizlarda ko'proq ko'zga ko'rinayotgan narsalar siyosiy intrigalar. Mutlaq birortasiga aralashmaslik kerak. Siyosiy intriga talaba ilmni oyog'ini sindiradi. Siyosiy intrigalar mutlaq kerak emas. Din siyosiy intrigalardan yuqorida turish kerak. Balantroqda turish kerak. Sizga siyosat taklif qilsa ham yo'q deyishingiz kerak. Biz siyosat odami emasmiz, biz din odamimiz deyishingiz kerak. Nimaga? Ko'pchilikka xizmat qilish uchun. Siyosat odami bo'lib qolsangiz, siyosatga xizmat qilasiz, boshqa yo'li yo'q. Ya'ni bugungi siyosatni asosiy intrigalari shundan iborat. Bitta saylov bo'ladi, bir kishi boshliq bo'ladi, darrov muftiyni almashtiradi sizlarda. Nimaga? O'zinikini qo'ygisi kelaveradi. Bu masalalarga iloji boricha dinimizni ya'ni evas qilib bermasligimiz kerak. Alloh taolo dinga xizmat qiladiganlarni shunga o'xshagan narsalar bilan ham imtihon qiladi. Kim nima qanaqaligi bizni chekimizga tushmagan, Allohning hisobi bor. Lekin siz bilan biz kerakli inson bo'lishimiz kerak. Menga siyosatni bermas, siyosat kelib menga yordam ber deydigan odamga aylanishimiz kerak. Tushunyapsizmi? Biz shunaqa kerakli kadr bo'lganimizdan keyin hamma keladi, nima xizmat? Bizga yordam bering deydi. Hozir o'sha Elon Maskni har doim misol keltiramiz. Elon Mask bir dona odam. Qo'lida 3,5 mingta butun dunyodagi eng sara olimlar ishlayapti laboratoriyada. 3,5 mingta olim. Hozir yangi avlodni yaratishyapti, yangi avlodni ustida ishlashyapti. Kompyuter bilan inson ongini birlashtirish. Kompyuter bilan inson telasini, ya'ni inson jismini birlashtirish bo'ldi o'zi. Allaqachon bo'ldi. Masalan, kompyuterni ushlab, mishkani aylantirib, kompyuterga narsa yoza olasiz. Bu o'tdik bu muddatdan. Endi kompyuter bilan inson ongini birlashtirish, hozir shu ketyapti shu. Inson miyasiga chip qo'yadi, xayolingizda o'ylagan narsangizni kompyuter yozadi. Yozaveradi kompyuter. Shunaqa chiplar o'rnatishadi, shunaqa ketyapti reja. Dunyodagi xohlagan tilni siz o'rgana olasiz o'sha zahot. Xohlang ingliz, xohlang xitoycha gaplasha olasiz, chunki chipda bor. Miyadagi 1 sekundda 100 million operatsiya reaksiya amalga oshadi miyada. O'sha 100 million operatsiyaning energiyasi tashqariga chiqsa, juda katta energiya u. Quyoshdan kuchli energiyasi bor uni. Bizni ichimizda aylantirgan energiya. Buni tashqariga olib chiqish rejalari bor. Bu narsalarni qobiliyati bor bunga imkoniyati bor odamlar vaqt ajratish kerak, shug'ullanish kerak. Dini diyonati, halol haromni ajratishligi bu uning hayotidagi pozitsiyasi. O'sha pozitsiyadan turib ilmga munosabat bildirish kerak. Chunki musulmon odam agar ilmni egallasa, butun insoniyat foyda ko'radi. Nafaqat insoniyat, jamoatatu nabotot. Hattoki hayvonotlar ham musulmonning qo'lidagi ilmdan foyda ko'radi.
agar bil aks bo'lsa, sababi dunyoda, ya'ni bu ilmlarni boshqa din vakillari, islomga muxolif bo'lgan odamlar olsa, ular insoniyatni qirishga ishlatyapti. Insonlarni qirib yuboradi. Shuning uchun o'sha haliga talabaga kitob o'qishlik masalasida ulamolar tavsiya qiladi hozirgi kunda. Kunlik o'zingizga virt qilishingiz kerak. Virt. Virt vazifa. Kuniga mana shuncha kitob o'qiyman. Kitobdan masalan Qur'on alohida, ya hadislar alohida, o'zingizning darsingiz alohida, lekin shu darsdan tashqari shuncha kitob o'qiyman. Shunda o'zingizning grammatikangiz, nutqingiz va ufqiy doirangiz oshadi, kengayadi. Har kuni hangi yangi fanlarni o'rganib borasiz. Bu masalalarda ham musulmon ummati orqada qolmaslik kerak. Bizni kelajagimizni mana shu ilm belgilaydi. Millatni kelajagini ilm belgilaydi. Eng kuchli davlatlar bugun o'sha ilmlilarni o'ziga chaqiryapti. Green card bekordan bekorga o'ynayapti deb o'ylaysizmi? Green card o'ynash uchun to'liq anketa to'ldirasiz. Anketangizda ma'lum bo'ladi kimligingiz. Ular keyin taxminan tasodifan chiqdi deydi-yu, asosiy mutaxassislarni qasddan sanab olishadi. Chunki hamma mutaxassis yig'ilyapti u yoqqa. Inson boyligi bebaho hisoblanadi. Chunki boylikni inson topadi. Kadr bo'lib yetishish o'z vaqtida, o'z o'rnida hozir eng dolzarb masala. Orqaga tashab bo'lmaydigan masala. Bunda o'sha qasddan qilinayotganligini mana shu gaplardan keyin e'tibor beringdi. Islom ummatining ichiga kirib aynalloh fissamo tavhid uluhiyya tavhid rububiyya qilib odamlar tushunishi qiyin bo'lgan gaplarni tarqatayotganlar asli orqasida islomni rivojlanmasligini xohlayotganlar tomonidan tarqatayotganini bilasiz. Chunki bu masala kirgan joyda janjal to'polon bo'ladi. Bu masala odamlarni band qiladi, oqibatda hech narsa chiqmaydi. Hech narsa chiqmaydi. O'sha bahsni qilib yurgan odamlar birorta islom ummatiga intoch bermaydi, natija bermaydi. Illo nima beradi? Janjal to'polon, nafrat, qurol odam o'ldirish, millatni parokanda qilishni beradi. Ha, demak buni orqasida sun'iy tashkilotlar bor. Bularni yo'naltirib turgan. O'zlariga mubosharatan aytmasa-da, lekin bularga yo'l ochib berayotganlar bor. Shuning uchun bizni aqidamizni, imomlarimizni ya'ni buzuqqa chiqarmasa indamayotdik. Shu kungacha ham indamaymiz, bundan keyin ham indamaymiz. Hozir to'xtasa, hozir to'xtaymiz. Faqat imomlarimizni haqorat qilganiga chiqib turib aytyapmiz. Noto'g'ri. Mana shu o'tirgan davradagi 100-200 ta odam hozir bunga aloqador 2000, 3000, 5000 odam, butun millat, xalq ana shu imomlarni orqali dinini o'rgandi. Sen unaqa deyishga haqqing yo'q deymiz, lekin hamma chiqib gapirish shart emas. Ularga qiziqayotganlarni ogohlantirish uchun aytayapman men. Qiziqmang ularga. Nimaga? Ular islom ummatiga nisbatan islom ummatini ya'ni belini qaytadan ko'tarib olishiga nisbatan qarshi qo'yilgan teoriyalar. U teoriyalarning qurboni bo'lmasligimiz kerak. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت ونستغفرك ونتوب اليك واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب پروردگارا بو برادرلارمزنا علم طلبده يورگان دوستلارمزنا اوقيتگان علملارنى منفعتلي قيگين ملتيمز اوچون ان فايدالي ان اونوملي kadrlar bo'lib yetishishliklarida o'zing yordamchi bo'lgin. O'zingni diningni o'rganib, millatimizga shu dinni o'rgatishlikda ularning qalblaridagi ixloslarni ziyoda qilgin. O'zing ko'makchi bo'lgin, yordamchi bo'lgin, qiyinchiliklardan osonchilikka chiqargin. Zehrlarini ochgin, kalomingni qalblariga o'zing muloyim qilgin, dunyo va oxiratda foydalarimizga hujjat qilgin. Va sallallohu va sallama ala rasulina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.